Assalomu alaykum. O'tgan yakshanba, 31 mart kuni Turkiyada yirik saylovlar bo'lib o'tdi. Saylovlarda shahar hokimlari, tuman va viloyat hokimlari saylandi. Ya'ni Turkiyada munisipal darajadagi boshqaruv to'liq saylovlar orqali xalqning irodasi bilan shakllantiriladi. Umuman, Turkiya boshqaruvidagi asosiy davlat boshqaruv institutlari, ya'ni prezident, parlament va hokimlar to'liq xalqning irodasiga muttasil va uzviy bog'langan hisoblanadi. O'tgan yili Turkiyada prezidentlik saylovlari bo'ldi va yaqin keyingi 2-10 yillikda birinchi marta prezident Erdo'g'on birinchi turdayoq yuta olmadi va u ikkinchi turda Qilichdor o'g'li bilan bellashdi va bir amallab, ya'ni 52% bilan prezident bo'ldi. Erdo'g'on va uning muxolifi bo'lmish Qilichdor o'g'li o'rtasidagi umumiy tafovut 5% atrofida bo'ldi. Ana shu prezidentlik saylovlaridan keyingi ijtimoiy siyosiy kayfiyat qanday degan savol bor edi va kechagi 31 martdagi saylovlar mana bu savolga javob berdi. Turkiyadagi siyosiy kayfiyat anchagina o'zgargan. Chunki oldingi yillarda Erdo'g'on va uning partiyasi bo'lmish Adolat va Taraqqiyot partiyasi hokimiyatlar, ya'ni viloyat, tuman va shahar boshqaruvida, ya'ni munisipal saylovlarda asosiy o'rinni egallab kelayotgan edi. Lekin 2019-yilgi saylovda ham Erdo'g'on ikkita yirik shaharni boy bergan edi. Bu Istanbul va poytaxt bo'lmish Anqara. Kechagi saylovlarda muxolifat va uning ittifoqchilari o'zlarining hokimiyatdagi ulushini, ya'ni munisipal ulushini nihoyatda kengaytirdi. Qiyoslash uchun 2019-yilgi saylovda Erdo'g'on, uning partiyasi va uning tarafdorlari taxminan 44% ovoz bilan munisipal boshqaruvning salkam yarimini boshqarib kelayotgan edi. Va kechagi saylovlarga kelib, Erdo'g'onning partiyasi bor yo'g'i munisipal hokimiyatlarning 3dan 1ini, ya'ni 35%ini egallab qololdi. Chunki Turkiya misoldagi 8-9% yo'qotish bu anchagina jiddiy yo'qotishni anglatadi. Muxolifatdagi Xalq Respublikachilar partiyasi o'zining ulushini 37%gacha olib chiqdi, lekin u ittifoqchilar bilan birgalikda anchagina o'zining hokimiyatini kengaytirdi. Birgina Istanbul shahri Turkiyaning iqtisodiy markazi, sobiq poytaxti sifatida butun Turkiyadagi ijtimoiy, siyosiy kayfiyatni ifoda qiluvchi simvollardan, ya'ni ramzlardan bittasi hisoblanadi. Bir vaqtlar 1994-yilda Erdo'g'on ham hokimiyatga kelishini aynan Istanbul hokimligidan boshlagan edi. U avvalambor Istanbul hokimi bo'ladi va bosqichma-bosqich bosh vazir va prezidentlik maqomiga ham yetib kelgan edi. Mana keyingi 2019-yildan boshlab Istanbul hokimligi muxolifatning qo'lida. Qolaversa, birgina Istanbulning o'zining byudjeti taxminan 16 milliard dollarni tashkil qiladi. Va Istanbulda boshlanadigan jarayonlar keyinchalik qolgan shaharlarga, Turkiyaning qolgan mintaqalariga yetib boradi. Bugun muxolifat va uning tarafdorlari taxminan 65% Turkiya munisipalitetlarini, ya'ni hokimiyatlarini nazorat qilyapti va bu Turkiyaning yalpi ichki mahsuloti, umummilliy boyligining, ya'ni iqtisodiyotining 80%ini anglatadi. Boshqacha qilib aytganda, bugun Erdo'g'on va uning partiyasi hisoblanmish Adolat va Taraqqiyot partiyasiga bo'lgan ishonch tabiiy ravishda biroz pasaygan va muxolifatga nisbatan yuzlanish yoki muxolifatga nisbatan e'tirof yoki ehtiyoj anchagina oshib borgan. Biz nima uchun Turkiyani muhokama qilyapmiz yoki qilishimiz kerak? Bizga ma'lumki, dunyoda bugungi kunda mustaqil bo'lgan 6 ta turkiy davlatlar mavjud. Turkiyadan tashqari Markaziy Osiyoda 4 ta davlat, ya'ni O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston va Turkmaniston. Qolaversa, Kavkazdagi Ozarbayjon davlati. Mana shu turkiy davlatlarning kelajakdagi taqdiri ularning konstitutsiyasiga ko'ra demokratiya, huquqiy davlatchilik, inson huquqlari va siyosiy pluralizm bilan bog'langan. Va mana shu turkiy davlatlarning eng yirigi albatta Turkiya. Turkiya dunyodagi birinchi 20-talikka kiruvchi, ya'ni iqtisodiy, siyosiy, geosiyosiy, harbiy jihatdan eng qudratli turkiy davlat hisoblanadi. Qolaversa, Turkiya musulmon dunyosidagi yagona NATOga a'zo bo'lgan davlat va shuning uchun
Türkiye'deki siyasi model, Türkiye'de geçiyotgan siyasi jarayonlar bu nafaqat Markaziy Osiyoga, yani bütün Türkiye dünyaya, belki Müslüman dünyasına ham ciddi ta'sir qiladi. Ve Türkiye demokratiyasini ko'ryapmiz ki, albatta uning nuqsonlari mavjud. Lekin Türkiye demokratiyasi zaiflashyapti, bazen oqsayapti, lekin ishlashda, faoliyat ko'rsatishda, samara berishda va vaziyatni, ya'ni xalqning irodasini hokimiyatga samarali olib chiqishda davom etyapti. Turkiyada parlamentda 600 ta deputat mavjud. Mana shu Turkiya parlamentini hech qachon keyingi davrda, ya'ni 50-chi yillardan boshlab muxolifatsiz tasavvur qilish qiyin. Turkiyada rasman ro'yxatdan o'tgan siyosiy partiyalarning soni 122 tadan oshayapti. Har yili 3-ta, 4-ta, 5-ta yangi siyosiy partiyalar qo'shiladi. Va Turkiya parlamentida hokimiyatni bemalol tanqid qilish yoki vaziyatni bemalol tanqid qilishni kuzatishimiz mumkin. O'zbekiston mustaqil bo'lganda birinchilardan bo'lib O'zbekistonni, ya'ni Markaziy Osiyodagi turkiy davlatlarning mustaqilligini tan olgan davlat bu Turkiya. Va Turkiyadagi bo'y ko'rsatayotgan siyosiy qarashlar, an'analar albatta bu postsovet hududiga, jumladan Markaziy Osiyoga jiddiy ta'sir qiladi. Bugungi kunga kelib 2016 yildan toki bugungi kungacha, ya'ni keyingi 5-6-7 yil ichida Turkiya O'zbekiston jamiyatining, O'zbekiston xalqining to'laqonli ikkinchi geosiyosiy orientiriga aylanib ulgurdi. Birinchi geosiyosiy orientirimiz albatta Rossiya, chunki biz Rossiyaning axborot hududidamiz. Rossiya bilan keyingi 1,5-2 asrdagi bog'liqligimiz nihoyatda kuchli. Lekin keyingi 6-7 yildagi Turkiya bilan vizasiz tizim va turk tili bilan o'zbek tilining yaqinligi, tarixiy o'zligimizning birligi, Turkiya O'zbekistonni ota yurt deb tan olishi va Turkiya davlatchiligining boshlanishi ma'lum bir pallaga borganda O'zbekiston xalqi va O'zbekiston davlatchiligi bilan bog'liqligi mana shu uzviylikni, ya'ni tarixiy uzilishni qaytadan birlashuviga sababchi bo'lyapti. Va kelajakda albatta O'zbekiston ham to'laqonli, huquqiy, demokratik, siyosiy pluralizmga asoslangan demokratik tizimga o'tishi albatta kerak. Va bu boradagi Turkiyaning tajribasi biz uchun muhim rol o'ynaydi. Bugungi kunda aksariyat turkiy davlatlar, ya'ni Ozarbayjonga qaraymizmi yoki Markaziy Osiyodagi davlatlarga e'tibor beramizmi, hali bizda siyosiy pluralizmga asoslangan huquqiy davlatchilik, demokratik davlatchilik shakllanib ulgurgani yo'q. Lekin jarayonlar ketyapti. Va biz Turkiya misolida ko'ryapmizki, demokratiya fojia emas, aksincha demokratiya bu qudratni shakllantirish uchun, milliy boylik yaratish uchun, xalqning irodasini hokimiyatga olib chiqish uchun eng samarali, eng to'g'ri siyosiy tizim ekanligini ko'ryapmiz. Demokratiya jamiyatdagi inqirozlarni siyosiy maydonga olib chiqadi va shuning uchun ko'rinadiki, xuddi demokratik davlatlar muttasil inqirozdagidek ko'rinadi. Lekin aslida eng dunyodagi qudratli davlatlar ham, ya'ni misli ko'rilmagan milliy boylik yaratgan, harbiy mashina yaratgan va yalpi ichki mahsulot jon boshiga eng katta milliy boylik yaratgan davlatlar ham dunyodagi qudratli davlatlar, demokratik davlatlar hisoblanadi. Yerosti, yerusti boyliklari katta bo'lgan avtoritar davlatlar ham o'zining modernizmini, o'zining qudratini g'arb davlatlardan yoki demokratik huquqiy davlatlardan sotib oladi. Va shundan ko'rishimiz mumkinki, demokratik, huquqiy, siyosiy pluralizmga asoslangan davlatchilikning bugungi kunda muqobili mavjud emas. Mana Turkiyadagi oxirgi saylovlarda Erdo'g'on va uning partiyasiga bo'lgan ishonch biroz pasayganini ko'rishimiz mumkin. Buning sabablari ko'p. Bir tomondan 2000-2001 yillardagi pandemiya. Ikkinchi tomondan keyingi 5-6 yildagi turk lirasining nihoyatda qadrsizlanishi. Yana bir omil bu Suriya va Iroqdagi ko'plab qochqinlarni Erdo'g'on qabul qilganligi va bunga nisbatan turk jamiyatidagi salbiy qarash yoki mana shu qarorni qo'llab-quvvatlamaslik. Qolaversa, Erdo'g'onning muhim bir geosiyosiy muvaffaqiyatlardan bittasi u Turkiyani imkon qadar geosiyosiy mustaqil qudratga, mustaqil davlatga aylantirishga harakat qildi. Oldingi ma'muriyatlar, oldingi prezident va bosh vazirlar
kollektiv g'arbning irodasiga ko'proq e'tibor berar edi. Va bugungi Erdo'g'on hokimiyati Turkiyani to'laqonli geosiyosiy alohida bir aktorga, ya'ni ishtirokchiga aylantirdi. Va natijada moliyaviy dunyoning markazlarining Turkiyaga nisbatan munosabati anchagina salbiylashdi. Va bu Turkiyadagi iqtisodiy va moliyaviy vaziyatga jiddiy salbiy ta'sir ham qildi. Ya'ni Turkiyadagi ijtimoiy, iqtisodiy va moliyaviy qiyinchiliklarning geosiyosiy o'lchami ham mavjud. Lekin shunday bo'lsa-da, Turkiya demokratiyasi mana bir hokimiyatga uzoq muddat, ya'ni Erdo'g'onga berilgan vakolat anchagina cho'zildi. Va mana shu saylovdan oldin Erdo'g'on 2028-yilgi prezidentlik saylovlarida men qolmayman, nomzodimni ko'rsatmayman va yangi shaxslar prezident bo'ladi degan bayonotni berdi. Uning bunday bayonot berishdan maqsadi mana shu bo'ladigan munisipal saylovlarda uning partiyasiga ko'proq ovoz yig'ish edi. Lekin shunday bo'lsa-da, jamiyat o'zgarishlarni istayapti. Jamiyat iqtisodiy va ijtimoiy zo'riqishlardan charchadi va Turkiya demokratiyasi ishlayapti. Va Turkiyada o'zgarishlarning birinchi qadami, birinchi pallasi biroz oldin boshlangan edi va bugungi saylovlardan ko'rishimiz mumkinki, Erdo'g'on partiyasi va uning tarafdorlarining siyosiy ularga berilgan imkoniyat davri tugab boryapti. Turkiya misolida ko'rishimiz mumkinki, Markaziy Osiyo davlatlari huquqiy, demokratik va siyosiy pluralizmga asoslangan tizimni implementatsiya qilishi, qabul qilishi bu inqirozlarni bir tomondan inqiroz sifatida ko'rinadigan vaziyatda inqirozlarni anglash va ularga yechim izlashning yagona, eng to'g'ri, eng samarali yo'li hisoblanadi. Rahmat, salomat bo'ling.